Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari. Lutfullo Moli kanaliga xush kelibsiz. Подписка va layk bosish esdan chiqmasin. O'rtoqlar, videoni maksimal darajada topga chiqaramiz. Bugun arzon narxda ena bola qo'yamiz. Xo'p, ena bolamiz 4 yoki 5-bolasi, tishi yoshi sal kattaroq ena bola, lekin puli juda ham arzon boqmachi akalarimizga. Bolasi novvoz, o'rtoqlar mana. Xo'p, ena bolamizni bolasi novvoz mana. Qarovsiz qolgan mol. Xo'p, suti yo'q. Xo'p, arzon narxda degan akalarimiz uchun ena bolamiz o'rtoqlar maksimal darajada подписчик larimizga faqatgina, xo'p, 14 million so'm, bolasi novvoz. Mana o'rtoqlar, qarovsiz lekin bolasi. Enasi ham xuddi qarovsiz qolgan. Suti yo'q, lekin mahsuloti yo'q. O'rtoqlar mana 14 million so'mga bolasi novvoz ena bola. Hozir bozorda 15 million, 16 millionga bitta yakka sigir olgandan shu ena bola bolasi novvoz olgan yaxshi. Xo'p, manzilimiz Namangan viloyati Chust tumanida. Telefon raqamlarimiz 97 kodi bilan 033 03 16 raqamlariga telefon qilishlaring mumkin. O'rtoqlar, bizga xo'p, доставка deganlar akalarimizga Toshkentgacha доставка miz bor. Faqatgina o'rtoqlar, pul kartaga tushadi. Toshkentgacha yo'l kiramiz 500 ming so'm. Bo'ldi, boshqa oshiqcha gap so'z kerak emas. Toshkent viloyatlar bo'yicha 500 ming so'm. O'rtoqlar, подписка va layk bosish esdan chiqmasin. Molimizni tishini so'raganlar uchun tishi bosgan, tishi mayda. Va lekin bolasi novvoz 14 millionga bitta yakka sigiri puliga ena bola o'rtoqlar. Mana aylantirib hamma yoqdan ko'rsatishim mumkin. Подписка va layk bosish esdan chiqmasin. Eslatib o'tamiz, manzilimiz Namangan viloyati Chust tumanida. Telefon raqamlarimiz 033 03 16 raqamlariga telefon qilishlaring mumkin. O'rtoqlar, maksimal darajada 1000 tadan oshsa haqiqatda buzoq o'yin bo'ladi. Haqiqatda ozgina qoldi o'yinimizga. Подписчик larimiz 1000 tadan oshsa прямой efir ochiladi. O'shani orqasidan bittagina buzoq o'yini qilamiz. Obunachilarim orasida tekinga bitta buzoq bor. Qo'llab-quvvatlaganlar uchun rahmat. Подписка va layk bosish esdan chiqmasin o'rtoqlar.